Xo'sh, Jino. 10 million dollar aniq akkauntimga tashlaganmisan? Agar singling rozi bo'lsa, aniq tashlayman. O'zi undan bu haqida so'rab ko'rdingmi? Aslida so'rab ko'rgandim ham. Xo'sh, Jino, agar senga boy yigit sevgi izhor qilsa nima qilasan? O, bu to'satdan bo'ldi. Xo'sh, men ha degan bo'lardim, lekin qachon boy bo'ldingiz? Ah, gapimni unut. To'xtang, jonim. Menimcha bu qiyin bo'ladi. Ah, boy odamni o'g'li bo'lish ham biram qiyin ekan. Sen uchun afsusdaman. Sizlardaqa qo'rimsoq meni tushunmaydi. Aslida qo'yib qo'yganman. Balki biroz mastirman, lekin o'ylab qarasam sen ham chak emassan. Nima? Ochig'i bunday qarasam singlingga ham o'xshab ketar ekansan u. Siz men uchun eng boy odamning o'g'lisiz, kelishgansiz. Birov bo'limi ochildi. Короче, bugun ko'p ichib yubording. Qo'ysangizchi, bro, axir qarindoshmiz.